Hammaga ham bir xil yoqmaysiz. Ideal bo'lolmaysiz. Hammada bir kamchilik bor. Hammani Olloh qanday yaratgan bo'lsa, u shunday. Shoirda misralar bor. Kimga shohu, kimlarga xasmiz. Kimga orzu, kimga havasmiz. Kimlargadir havo, nafasmiz. Olloh bizni shunday yaratgan. Qaysi qalbda xonmiz, to'ramiz, jondan ortiq yaxshi ko'ramiz. Nima eksak, shuni o'ramiz. Olloh bizni shunday yaratgan. Kimlar bizni eslaydi har on. Kimlargadir bo'lganmiz yomon. Goh yig'laymiz, gohida xandon. Olloh bizni shunday yaratgan. Qiziqtirmas bizda kimsalar. Yaxshi bo'lar edi bilsalar, biz baxtlimiz kelib ko'rsalar. Olloh bizni shunday yaratgan.